بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وآصحابه أجمعين أزيزيال حاضرين بلدغان باتمس حلال لكتر مومن خسلتا دب نام لنا البتة مومن مسلمان إنسان حلال باك بورش كريك بو هممز ma'lum va mashhur qoida tafakkur lozim bo'lgan bir haqiqatdir mo'min musulmon inson halol bo'lishi matlubdir bu mo'minning siymosidir halollik poklik mo'minning doimiy xislatidir halol degan so'zning ma'nosi o'zi haromlik tugini yechilgan man qilishlik tuguni yechilgan hammasi erkin ozoda fok va foydali narsa ma'nosini anglatadi alloh subhana va taolo mo'min musulmon bandalarga faqat foydali bo'lgan narsalarni ularning shaxsi uchun sog'lig'i uchun oilasi uchun jamiyati va butun insoniyat uchun foydali bo'lgan narsalarni halol qilgan halol harom qilish haqqi faqat alloh taoloning o'zidadir alloh subhana va taolo o'zi istagan narsalarini bandalariga halol qiladi va istagan narsalarini harom qiladi lekin o'sha olloh halol qilgan va harom qilgan narsalarni o'rganib bo'lgandan keyin ayon bo'lgan ochiq haqiqat shuki olloh faqat bandalarga foydali narsalarni halol qilgan zararli narsalarni harom qilgan halol va haromni allohning o'zi aniqlashi belgilashi haqida imom al hakim abu dardo roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlari bayon qilganlar u zoti va barakot aytadilarki alloh taolo o'z kitobida halol qilib qo'ygan narsa haloldir va u zot harom qilgan narsa haromdir ba shundoq ekan mo'min musulmon inson barcha narsasini halol pok bo'lishini payidan bo'lishi kerak uning yemoq ichmog'i haloldan bo'lishi kerak kiyim kechagi haloldan bo'lishi kerak molu mulki halol bo'lishi kerak oila qurishi halol yo'l bilan bo'lishi kerak o'ziga o'xshagan boshqa insonlar bilan bo'ladigan muomalalarining barchalari halol yo'l bilan bo'lishi kerak kori halol bo'lishi kerak gap so'zi halol bo'lishi kerak hammasi olloh ruxsat bergan narsalarda bo'lishi kerak shariatda man qilingan olloh man qilgan narsalarni mo'min kishi qiladigan bo'lsa unda haromga qadam qo'ygan bo'ladi gunoh ishlarni qilgan bo'ladi ana shu ma'noni tushunib yetmoq anglab bilmoq har bir narsani halol yo'l bilan ado etishni o'ziga shior qilib olmoq insonning bu dunyoyu oxiratdagi xayriga barakasiga baxtiga saodatiga sabab bo'ladi harom esa doim tushkunlik zarar balo ofat kulfat keltiradi mana bu haqiqatni anglab yetishimiz uchun payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomdan vorid bo'lgan birgina hadisni o'rganishimizni o'zi ham kifoya qiladi degan umiddamiz va an abi hurayrata qola rasululloh sollollohu alayhi vasallam ان الله طيب لا يقبل الا طيبا وان الله امر المؤمنين بما امر به المرسلين فقال يا ايها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال يا ايها الذين امنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل يطيل السفر اشعث اغبر يمد يديه الى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك رواه مسلم. إمام مسلم abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz alayhissalotu vasalom quyidagilarni marhamat qiladilar albatta alloh taolo pokdir u zot pok narsadan boshqani qabul qilmaydir va albatta alloh taolo mo'minlarga payg'ambarlar mursalillarga buyurgan narsasini buyurdi baz u zot aytdiki ey rasullar pok halol narsalardan yenglar va solih amallarni qilinglar dedi va yana u zot ey iymon keltirganlar biz sizlarga rizq qilib bergan narsalarning poklaridan yenglar dedi so'ngra rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir odamni zikr qildilar u uzoq safar qiladi o'zini xor zor tutadi chang bosgan horigan holida ikki qo'lini osmonga ko'tarib duo qiladi ey robbim ey robbim deydi holbuki uning taomi haromdir uning ichadigan narsasi haromdir kiyadigan narsasi haromdir harom bilan g'izolangandir bundoq odamga qandoq qilib istijobat qilinadi qandoq qilib duosi qabul bo'ladi demak toyiblik pokizalik halollik allohning sifatidir shuning uchun alloh subhana va taolo bandalaridan faqat halollikni poklikni asosida bo'lgan amallarinigina qabul qiladi harom aralashganlarini qabul qilmaydi shuning uchun ham mo'min musulmon halol pok bo'lishi kerak lozim lobut alloh taolo mo'min bandalariga poklik halollik to'g'risida payg'ambarlariga mursalillarga qilgan amrni qildi olloh qur'on oyatlaridan birida rasullarga xitob qilib pok narsalarni qilinglar yenglar va amali solihlarni qilinglar degan bo'lsa boshqa bir oyatda mo'min bandalariga xitob qilib xuddi o'sha avvalgi ma'noni biz sizlarga rizq qilib bergan pok narsalarni yenglar deb mo'minlarga ham xitob qildi ana endi insonda poklik bo'lmasa nopoklik bo'lsa yemog'i harom bo'lsa kiyimi harom bo'lsa ichadigan narsalarida harom aralashgan bo'lsa uni duosi ham qabul bo'lmas ekan shuning uchun mo'min musulmon banda halollik poklikni o'zining hislatiga doimiy sifatiga aylantirishi lozim doimo halol pok yashamog'i halol pok yurmog'i turmog'i lozimdir alloh subhanahu va taolo barchalarimizni halol pok hislatli bo'lishimizni nasib etsin